ukraina va rossiya o'rtasidagi muzokaralar yakuniga yetdi tomonlar o't ochishni to'xtatadi ukraina delegatsiyasi o'zi kutgan natijalarni olmadi va muzokaralarning uchinchi raundida muloqotni davom ettiradi deydi prezident devon rahbari maslahatchisi Mikhail pozalyak biroq uning so'zlariga ko'ra tomonlar vaqtinchalik o't ochishni to'xtatish bilan gumanitar koridorlarni birgalikda ta'minlash bo'yicha kelishuvga erishgan rossiya va ukraina ayrim masalalar bo'yicha o'zaro kelishuvga erishdi medinskiy biz barcha uchta muammoni batafsil muhokama qildik bu harbiy masala xalqaro gumanitar masala va mojaroni kelajakdagi siyosiy tartibga solish masalasi pozitsiyalar mutlaqo aniq ular nuqtama nuqta yozilgan bugungi hal qilingan asosiy masala harbiy to'qnashuvlar zonasida qolgan odamlarni qutqarish bo'ldi rossiya federatsiyasi mudofaa vazirligi va ukraina mudofaa vazirligi vakillari tinch aholining chiqishi uchun gumanitar koridorlarni saqlash rejimi formati gumanitar koridor sektorida harbiy harakatlarni vaqtincha to'xtatish uchun kelishib oldilar deydi ukraina bilan muzokaralardan keyin rossiya delegatsiyasi rahbari